shunaqa jonimga tegding, yeb to'ymagan yalab ham to'y, may tiqilib o'l, may. Sumkasi mo'shni bo'lgan ekan, og'irligini qaranglar. G'ildiragi bor ekan u. Bugun obzorda Hummer yumshoq H3. Hummerni kaliti mana shunaqa bo'ladi. Faqat g'ildirak uchun. Hoppa. Mana ham ikkinchi kaliti dugu uchun ekan. Shuni tiqasizlar, chapga o'nga borib keladi. Mazda qoradigan joylarni ko'rsataman. Richagi kattakon. Ta'mirisiga qaranglar, necha baho qo'yasizlar. Qoyilmi? Eng mazza qoradigan tomoni hamit 3 ta knopkasi bor. Ko'rasizlarmi? Uylarda darvoza bo'lsa elektronli mashq bilan chiqarib, ochib, yopib qo'yasizlar. Ilhom! Kapotni och. Apirsizlar. Mana allakasim ekan. Mana bitta ochilar ekan-da qaramizda. Olinmaydi. Uni tepaga ko'tarishar. Ilhom! Lustrani yoq. Vay, mana ko'zni chirtib yuboradigan mana shu kechasi. Qaranglar, osmon yorug' tushadi bitta fara bilan. Orqani ko'rish oynachasida kompsi bor. Yuz temperaturasi bor. Xullas, akalar, Hummer 2006-yil, 86000 probek, mashina absolutni idealni, faqat rossiyski benzin quyilgan mashinamiz sotiladi. Ko'rib turganingizdek, mashina prosta qurt. Ko'chada liboy svetofori tursanglar, hamma tomosha qilib, og'iz ochilib qoladi. Agar shu mashinani men yangi egasi bo'lib qolganimda, hammasini black piano qilardi. Mana mana joylarni hammasi qop-qora qilsa, vashi o'lib qolardi. Telefon nomerini yozib qo'yamiz, bu mashinani biz himsiga qilib beramiz. O negativ. Mashina antenna bilan savalayman. Keyin blokka tiqaman.